Ingliz tilini o'rganishda kerak bo'ladigan ba'zi bir muhim maslahatlar. Birinchisi, avvalambor maqsadingizni aniq qilib oling. Nima uchun siz ingliz tilini o'rganmoqchisiz? Ikkinchisi, atrofingizda ingliz tili atmosferasini yarating. Ya'ni, suhbatlashayotgan suhbatdoshingiz, ko'rayotgan kinoingiz, dasturingiz, o'qiyotgan maqolangiz, kitoblaringiz va eshitayotgan suhbatlaringiz hammasi ingliz tilida bo'lishi kerak. Va uchinchisi, ingliz tilida yodlayotgan har bitta so'zlar uchun va iboralar uchun misollar keltirib yod olishga harakat qiling. Bu usul sizni ushbu so'zlarni esdan chiqib ketmaslikka va amalda qo'llashga juda katta yordam beradi.